Yasminaxon, ma. Sizga mana katta Pepsi. Yomon puxta odam bu. Xo'p aka, nima qilib yursan? Mantimi? Xonimmi? Ayting, telefon qiling. Nechta kerak Farhod aka? Endi ko'rasiz bilar, endi. Surishi bilan o'pishing. 840 ming. Mana buni sanang, 900 ming bo'lishi kerak. 800 ga tushirib bersangiz ham zo'r bo'lar. Mana do'stlar, bu yoqda manti. Maşinimiz moyka bo'ldi mana yangiliklardan bugun. Yangilikni kattasi. Endi foydasi yo'q. Foydasi yo'q, lekin bu yo'lga qaytib chiqib ketsak ko'rmagandek bo'ladi. Mayli, bitta ko'rsatib qo'ying operator mashinani ham. Jasminaxon. Jasminaxon, ma. Sizga mana katta Pepsi. Taqkili. Assalom, keling, yaxshimisiz? Voy, assalom. Qandaysiz? Ko'rmisiz? Blok tugabdi-ku o'zi. Assalomu alaykum. Xayrli qandaysiz? Oxirbek, zo'rmiz. Farhod aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Dilshod aka, nima gap? Zo'rmisiz? Yaxshi, rahmat. Blok tugadimi? Mashhur. Dilshod aka, aytmadingizmi blok? Yo'q. Ayting, telefon qiling. Nechta kerak Farhod aka? Ha. Ya turistga ketar. Turist. Telefon qiling, turist olib kelsin. Ash turist aytoring. Olay shular buzib bu yoqqa qo'yib yuboramiz. O'g'irlab ketyapti. Bu yoqqa ishlar to'g'ri. Bu yoqqa mana olib kelib tashlaganki, bu yoqqa. Ichkarilar to'ldirib tashlagan. Yomon puxta odamda bu deshat aka. Ichkarilarga tashib tashabdi. Telefon qiling turistga, hozir deng tezlashtirib olib kelsin. A? Ochiqligim bo'lmaydi-da mana. Ketdi, yopiq bo'lib qoladi. Qarama, aytdilar, kelib Shamolmi? Olib kel Jasmin, ochib beraman. Yarmani ko'rinmaydi. Ochib beraymi? Mashinada qolib ketdi. Abitni qolib ketyapmiz. Nima ovqat qilasiz? Hamma ovqat qilmoqchi. Mantimi? Nima qilib yuraman? Farhod aka, nima qilib yursan? Mantimi? Xonimmi? Xo'p, ketibdi-da Farhod aka mashinaga. Hoz opcha. Opcha hoz. Voy, abetga qolib ketdi-da mashinachi. Voy. Mana shu xamirli ovqat qilib bering, kommentariyada ham ko'pchilik xamirli ovqat qilib beringlar, ustalarga deyshapti. Ayaz keldim? Yo'q, bachilar bilan qila olmaychidim-da. Jasmin o'zi xalaqit qila oldi. Aytdim, chaqirgan mashin, hamma ovqat qilib beradi ustalarga. Yordam qiling. Nechta turist aytdingizmi? Yo'q, yo'q akan. Tugabdi o'xshaydi. 2 kundan keyin bo'ladi. Bonka archib. 2 mingdan. Bitta kelgan ekan undan. Bularni bayni qilamiz-da. Bayni qilgan. Agar eshik bo'lmasa
setka petka qilamiz, ichkarini qilamiz, chang-bang qilmasin. Fatura qilamiz, ichkarini. Hasan aka, eshik derazalar tayyor, olib kelish kerak-da, faqat bor. Qilam, o'g'illari o'zlari yorqin aka. Tayyor, olib keladi, telefon. Taxtadan. Bor senlar bilmang meni. Taxtaga senlar, taxtaga senlar. Tayyor qilib qo'yishibdi. Tayyor. Meru. Bitta opsion. O'tkazolti ya, nechta? Nam ish qo'ylmaydi bu mehmonxona. Biraz aytdim mashg'iga. Yasab qo'yayapti. Taxlab qo'ydim. Kinob tikmaydi, 3 kunda bo'ldi tekshirdim. 2 kundan keyin bo'lar ekan. Farhod aka, blok to'xtab qolmaydimi ish? 2 kundan keyin. Bu neç pul? 1700 kegan, 1900 tushganlar. Tushishi bilan. Tushishi bilan 1900. 2300 tushdi farq qilyapti. Chikani qolarsa bo'lmaydimi? 4081 zamni qoplaydi. 2 kundan keyin degani ham hozir 4-5 kunga cho'zilib ketadimi deyman-da. Chikarini bosamiz, ha? Oxir. Chikarini bosamiz. Bu hamma narsa bor, mana jetkabi, plastik bor, hamma narsa. Kechgacha hozir vaqt bor. Agar bu bo'lmaydi. Keyin ham ish to'xtab qolmaydimi mana bu kelguncha? Yo'q. Sal qimmatroq bo'lsa ham. Qimmatroq bo'lsa ham boshqa joydan olish kerak ekan. 2 kun bo'lsa, shabada. Jetka oboy bilan xatolar qilsangiz, 2 kun degani ham bu yoq zakaz ko'p bo'ladi bar arzon joyga. 4-5 kunga cho'zilib ketadi. Bunga ishonib, men aytdim. Kechasi. Masalan, chaqirtirgan boshqa dedi. Birdan yop tashlaydi. Qarayman. Yop tashish kerak edi, birdan o'tkazish kerak. Ha. Kuchka yo'ldan. Ham arzon mana. Moski chiqmasdi. Dadasi bilan boshqa ishlar bor-ku. Qayerga ketadi? Mana o'sha yerda. Bo'lmasa shu ko'chka yo'lda arzon ekan, borib biz gaplashib kelaylik. Birdan shu bitsa bir tomon. Borib kelamiz. Devor bitsa, borib kelamiz bo'lmasa gaplashib kelaylik, ketdik. Endi bozor kelyapti. Fotolarlar qilaydi. Bosh keladi, bitta bir stepdan yaqinlab kelaylik. Shu 3-4 kunlik ish qoldi. Tohir ichkariga nimani sir ko'raydi deydi. Fotolar o'rtlashtirdikdan to'g'rimi? Sizga odam kerak emas, laganga bir tayyor bo'lsangiz, sizga bo'lmasin kerak. Yarim kunni, yarim kunga ham bormaydi. Yarim kun. Siz nima o'ylaysiz? Pulda nima qilasiz? Yo'q, ishim bor. Aytdim, o'sham kun ketaman dedim. Har necha? 8 to'dim, 9 to'dim yelaman, deyman. Mas. 9 odam hozir aytdi. Bo'lsa mana. Endi ko'rasiz bilar endi. Siz ham boshiga. Yana nima qilayman? Tushiryapsizmi? Yana nima qilishim kerak? Do'stim, siz ayting. Oqiltiling bu. Hangi foizni olyapti mana? Tashlab boshqa odamga boshingizni kechiraman desangiz, aytib qo'y, umuman boshiga kiraman. O'ldirib boshiga kirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsa charchamasizlarman. Videoni boshidan sizlarga aytib qo'ymoqchiman. Vidolashuv bo'lyapti hozir. Vidolashuv. So'nggi vidolashuv bo'lyapti. Ham turishini qarashni. Bittasi kim? Farhod akam xafa, do'sti ketgan edi, gapirsa. Juda ham xafamiz. Nashadan hamma hozir xafa bo'lib turibdi ustadan. Kim ketyapti deb o'ylaysiz esa? Kim ketyapti mana? Xafa, Farhod akam xafa. Og'a bek, Hasan ham, Jahongir ham. Dilshod ham xafa. Nomilla qoldi. Kim ketyapti o'ylaysizlar do'stlar? Xayrli akam xafa lekin. Xafa xaqaro birdan yozdi. Yana kim ketyapti? Xayrli aka yozyapti. Xayrli aka? Ostonam xayrli aka-da. Do'stlar, vidolashyapmiz. Nima deysizlar? Vidolashyapmiz yoki kerak emasmi? Xayrli aka. Yo'q, ko'rishguncha deb qolamiz, vidolashib. Xayrli aka qolinglar deb aytinglar, xayrli aka ketmoqchi bo'lyapti. Mana shu yerda o'tiribman, ekranning orqasida. Qayerga? Qayerga ketadi? Ketmasin. Xayrli aka.
Ketiyorum yaş kısız. Şimdi şuna adıgınım var eken. İç kop gitti. Ne küçüldü. Herlege kasez bulardı. Herlege kasez bulardı. Kırkıya çıdadınız. Final payeti yakınlaşı etkendik yitip final gel ama klas mı? Haa gel final gel gel hamma şeyler bulardı bayram bulardı hani küçükken maşhur olup gitti küçükken her dayan her ülkelerde çıkan küçükken bizde kutu olardı bizde kuzatıp koyardı her dayan Herlege sağ olun lan. Sağ olun lan. Kelin. Sağ olun lan. Yaş günlerde konuşalım. Finalde kutamız Herlege. Final günü kutamız sizde. Boptu. Boptu. Yaş şey tuvalet. Bopte. Şu bayağı ıştan mı? Şu anda uzdan. 16, 35, 15. Sıfatı zor ha? Sıfatı zor, katta. Biraz ses al şunu, başarı eşit yatadı. Az şunu birden teri varsa buladı mı? Ha? Nammaz mı? Yo yo, uydu soyası korkken 5-6 mı gel bunlarda? Bana şaka yükler, yine bana. Reklama bu kit yaptı da yani kaçça kibirasın? İhsan'ya bol etken. Keliştirip ot biras mı? Ot olmaz mı? Ama narsan ot bir şey yaptı. Dua kılışan sizi şun çoğadan. Şey, razmerler standart ama hazır. Kançıdan kıber az? Bilen bir geldi ya. Kiminin hoş önüne gidip, kurpsu şuna bırak. Buradan buradan et. Yani hamma ki bilen bir kıl bulmazsın. Sabır geliştirebilirsiniz. Yok, sıfatı bu arada. Sıfatı bu. Doğru çünkü. Bu ne yemezsin bazı. Yüllüsü soğuk. Şimdi buranlama otu verin yine. İhsan ya, siz yani dua kılışan var. Kança olan kurup duruştu. Borgani 10 milyon pul oladı aka. Geliştirmeyiz umumi. Kimi obal beraman? 100 so'm shu beradi. Geliştirib beryapti shu nomsa. Geliştirib bersiz yaxshi bo'lardi. Mayldagi joyimda aytaman. To'y atmayman. Yaxshi nima undan beri salar ko'tar yana boshladi. Ha, mayli. Bizga hozir srochno kerak. Olib ketishimiz kerak. Qanchada boradi? Bo'ldi, aka, ish tugatadi. Jo'natib. Qachon tugatadi ish? Hozir tugatadi, bo'ldi, oxirlab qarayapti. Manzilni aytdik. Telefon. Derzavot orqasi ya. Nomeringizni berib qo'ying. Derzavotni. Anos bilan. Derzavot narog'ida ko'cha bor, yonida, bilasizmi? O'sha ko'chadan kirasiz. Derzavot yonboshda ko'cha bormi? Yonbosh, nar o'tganda ko'cha bor. Burib olaman. Aylanib kelasiz. O'tganda derzavotni o'tganda yonboshda qaysi zavod bor? Derzavot u yerda. Ha, ichki tarafda. Yaxshi o'shaqlar bor, telefon qilsam biroq bo'ladimi o'zingizga? Bo'ladi. Nomeringizni anaqa qo'ying, berib 91800. Keyin to'lovni klikdan qilsa bo'ladimi? Yo'q, naqd yaxshi, bizga klik yo'q-da. Bo'lmasa biz uni yechib boramiz. Thank you.
Mana do'stlar, bloklarni ortyapmiz. Laka bloklar tugab qolgan u yoqda. Davolasa ortib qolib, ishni yanada tezlashtiramiz. Devorni xudo xolasa ertaga bitqizamiz. Bugun kechib qoldi. Menimcha bugun tugatish olmasa kerak ustakalarimiz. Kuzatishda davom etamiz, laklarni bosamiz. Mana do'stlar, bu yoqda manti. Xonim ha bu? Xonim, xonim. Xonim tayyor bo'pti mana. Oldin xamirli ovqat kommentariyada ko'pchilik yozardi. Menga chiqqan. Mana xamirli ovqat. Chiqaraver. Kengizlar. Kengizlar. Ko'rib turganlarni ham ishtahasini ochib yuboramiz. Eng bor uzr. Ha, qo'ydim. Ismingiz nima edi aka? Ha? Ismingiz nima edi? Rishatman. Rishat aka. Necha yil bo'ldi? Ha, 400 bo'ldi, ha? 840 bo'ladi. Tushirishi bilan o'pishing. 840 ming. Mana buni sanang 900 ming bo'lishi kerak. 800 ga tushirib bersangiz ham zo'r bo'lardi. Men 800 mi? Bo'ldi, 100 ming bersangiz sanangcha. Sakkiz mi? Rahmat aka. Mana shularga bloglarni ham tushirib oldik. 800 ming so'm, 40 ming o'tib berdilar akamiz ham. Kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Shularga bloglar mana tushyapti. Mana do'stlar, shlaka bloklarni ham olib kelib tushirib oldik. Xudo xolasa bugun juda ham charchadik. Xullas 39-chi qism shu bilan yakun topdi. Layklarni bosamiz. Xudo xolasa keyingi qismda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.